أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Assalomu alaykum, muhtaram birodarlar, barchangizga Allohning marhamati va ofiyati bo'lsin. Hammaning ko'ziga chiroyli ko'rinish duo berdi ushbu. Bismillahirrohmanirrohim. Allohumma irham Aba Bakrin va Umara va Uthmana va Aliya wal Hasana wal Husayna va Hamzata wal Abbasa ridvanullahi alayhim ajma'in. وعلى كافة من آمن بالكتاب المبين وعلى من تبعهم وأحبهم إلى يوم الدين واحشرنا معهم في زمرة الصالحين. Bu duoni xalqning ko'zida ulug' bo'lish niyatida o'qigan kishi hammaning ko'ziga haybatli, salobatli bo'lib ko'rinadi. Biror ulug' inson huzuriga borishda 3 marotaba o'qib, qo'liga dam solib, yuziga surib borsa, yaxshi muomala ko'radi.